Nima ekan Hozir bu? bir joyda o'rtog'imizga Ehsonida hozir o'shani kuzatyapmiz. Hozir nima qilib Tuyoq. ko'raman aka. Hop. Bitta olsang ichida hech nima yo'q bo'lsa. Sun'iy bo'lsa. Kesmoqchimisiz buni? Nima ekan u? Bismillahirrohmanirrohim. Bonaga oqibatini ko'rdan oldin bo'lib turadi, keyin Qo'g'on shekilli bu. Narsa qilsam, hamma yo'q deb chiqib, ochib chiqqanimiz kerak. Aytganman beradigan. Aytganmiz? Ha, yotaman bor нахуй degan. Limon ekan. Nok ekan. Nok. Limon ekan. Nok. Demay qo'yamiz. Bemaza bo'lsa. Joyiga qo'yib qo'yavering. Men tarozdan qo'yib olay, bas. Bismillahirrohmanirrohim. Yetti. Po'k narsa ekanda bu. Ani qo'nga teshma deydi. Olib borib beriladi. Ana qo'n, ana olib keladi. Inson yana tashlab o'tirsan o'luvdan. Nima bo'lyapti? Alo? Ha. 20 narsa olib kelib qo'yish kerak edi o'shaning uchun. Yo, nima? Po'k. Ha, o'shani 100 mingni ber, olib kelib. Hidi ham bir ajoyib ekan, a? Yengil ekan. Bu ichidagi narsasi buni qizig'i, uni. Bu bas, mana u qiziq, mana. Apelsin ekan. Olasan, mana bu. Apelsin ekan. Ana u qiziq. Böyle tosh bo'ladiganni qatimagan shekilli. Apelsin. U sut bo'ladi. Bu xom narsa shekilli. Hozir bu xomligi shekilli. U sandagan sut bo'ladi. Sen bundan oldin nima degan odam bo'ldi? O'shandan keyin bezarak ketib Hozir ayolga bersanlar. Yo'q, o'sha qo'l bog'lab bo'ldi. Po'k muqara bu. Tariga to'g'ri bersa, ochmasa berdan ekan. Nima deyapti? So'raga kelyapti. Hidini qara. Qullab qo'y. Bedalagan ham beyla tatsinlar. Olib kelgan narsa. Misrdagidan olib kelaymi? O'zi bor ekan. Ya, bu yerda bor ekan. Bersinlar ya, beraveringlar. Biz endi nima deydi, sababli qo'yiladi so'rab vakil bo'lib keldik. Erta kelgan, erta ketardi. Biz erta keldik, kech ketyapmiz. Qanaqa bo'larkan? Ha, bo'laveradi o'sha. Ana Misrdagidan ko'rmaysizlarmi aka? Biz yelarmiz. Ko'taramiz. Mayli, sog' bo'ling. Mana achi istasi. Mana bu. Achi istasi. Achgan ko'raman. Lekin xom oldimiz. Bor. Nima ekan o'sha Apelsin. Ishlamadim. Apelsin. Oqini, nima u o'rtasi? Uni nimasini yeydi? Oqon o'sha o'rtasini. O'rtasini.